Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar. Bugun sizlar bilan ustozimiz Abdug'afor Mutalibovni organik kimyoga bag'ishlangan masala kitoblarini, yechimlarini ko'rib chiqishni boshlaymiz. Ushbu kitob 2017-yilda chiqarilgan edi nashrdan va ko'p sonda tarqalmaganligi uchun, ya'ni nashrdan ko'p sonda chiqmaganligi uchun ko'pchilik o'quvchilar bu kitob to'g'risida ko'p ma'lumotga ega bo'lmasligi mumkin. Lekin birinchi o'zi chiqqan masala kitob shu bo'lgan. Endi bu kitobni hozir elektron versiyasini topolmayotgan bo'lsak, biza savollarni oson qilish uchun har bitta o'sha kitobda kelgan savollarni quyida ketma-ket qo'yib qo'yganmiz. O'zingizlar ishlab mustahkamlab olishingiz mumkin bo'ladi. Tushuntirilishini men bittasini ko'rsatib beraman. Ko'pchilikka muammo bo'ladigani shu oxirroqdan bo'lsa kerak. Shuning uchun har bitta savolni eng oxirgisini ko'rib chiqamiz. Yana qolgan 4 ta savol o'zingizlarga mustaqil ishlashga qoladi. Demak, birinchi savolni ko'rishdan boshlaymiz. 1-1-6 ni ko'ramiz. Xo'p, shartida aytilgan normal sharoitda 26,88 litr gaz simon to'yingan uglevodorodning og'irligi 5208 gram bo'lsa, alkanni formulasini topishimiz kerak ekan. Demak, biz birinchi nima ishdan boshlaymiz. Birinchi bo'lib modda miqdorini topib olsak, modda miqdorini topish uchun bizga hajm berilgan 26,88 litr deb. Uni 22,4 ga bo'ladigan bo'lsak, bu chiqadi 1,2 mol. Endi shu alkanni 5208 deyilgan. Uni molar massasini topishimiz uchun massasi 52,8 ni bo'lamiz 1,2 ga. O'shanda chiqarkan 44 gram taqsim mol. Ya'ni alkanni molar massasi chiqdi. Alkanlar umumiy formulasi CnH2n plus 2. Shu formulada plus 2 ni biz 44 dan ayirib olamiz. Demak 44 minus 2. O'shanda 42 qoladi. Bu CnH2n ko'rinishda. CnH2n umumiy og'irligini hisoblashimiz uchun uglerodning og'irligiga e'tibor beramiz. Uglerod og'irligi 12, faqat n da bo'lganligi uchun 12n. Vodorodning og'irligi 1, faqat 2 ta kelyapti, u 2n bo'ladi. O'shanda bu og'irlik qism 14n ga mos keladi. Bu juda ko'p ishlatiladigan holat 14n. Demak, biz 42 ni 14n ga bo'lib olsak, alkanda tarkibidagi uglerodlar soni kelib chiqarkan 42 bo'lingan 14n. O'shanda n ning qiymati 3. Bu to'g'ri keladi C3H8, ya'ni propanga.